Maddi notla devam ediyoruz. Bunu aldığınızda problem koşuş. Düğmesi ne kadar kalıp malumatla bazı malumat yazıştı görüp ötkendik. Şimdi özgertiriş ve uçuruş halatlarını sırayla görüp çıkalım. Demek özgertiriş düğmesi basılgende, uçuruş düğmesi basılgende bu işler bacarış cereyonunu görüp çıkalım. Demek birinci uçuruş. Uçuruş basılgende koşken malumatlarımızda uçuruş için iki metre üstüge basarız ya ki action performatten ana bu uçur olaman bu yerden string tipi de özgar uçak koyu olaman string tipi de SQL diye özgar uçak olaman onu kıymatı temizin uçuruş kodu. Bunu asan usulü şu ötken sefer etkenindeki cadvalda SQL kodla alış var. Bu yerde beni delete durdu. Şu delete'i alamayan Ctrl C kopya yapıp aldım. Şu cahide hoş noktaya taşıyayım. Delete from cadvalimizde nomi cadvaldan de yaptı. Variable yani kaysa bir tanlayın olsa o'shani o'chirishligimiz kerak. Demek bu yerga men ID tanlanganda qo'ya olay. Shuning uchun ID'miz ma'lumotlar bazamizga bitta ko'rib olaman. ID'miz kichik harflar bilan yozilgan. Demek ID ustunidan teng bo'lsin so'roq belgisini qo'yib qo'yaman. Buni kim belgilaymiz? Ya'ni delete from o'chir jadvaldan veri ID qaysidir ID'ni tanlanganini o'chirib yubor degan ma'noni bildiradi. Bazaga bog'lanamiz. Connectionimiz teng driver manager nuqta get connection get connection bunu o'z tepadan qo'ya qolsak ham bo'laveradi. GDBC 2. MySQL 2. localhost bazamızın nomi talaba edi. Qo'sh tirnoq ichida ketardi. Talaba bazamızdan uni qo'zi vitilini nomi va parolini qo'yishimiz kerak. Qo'zi vitilimiz root edi. Trayga chiqa olamiz. Şimdi devam ediyoruz. Mana bu yerga job panelida bazaga ulanishda xatolik deb qo'ysak, o'sha bazadagi ulanishdagi xatoligimizni o'zimizda tushungan nimamizda chiqarib beraveramiz. Va bazaga ulanib oldik. Prepare statementga murojaat qilamiz. Testimiz teng bo'lsin. con.prepare statement SQL yani o'zgaruvchimiz va bu yerda biz aytganmiz tanlangan ID'ni deganmiz. Bu ID qayerda tanlanadi? ID mana bu yerda tanlanadi. ID'ni text fieldda ID'siga necha yozsak o'shani o'chirib tashlaydigan qilishlik jarayonini ko'ryapmiz. Shuning uchun paste'ni set string'ini o'rnatib qo'yamiz. Set string demak bizda hozircha bitta bor xolos. Shuning uchun birinchisiga text field bunu text field'imizda text field ID dedi nomi. Text field ID'ni get text'ini olamiz buni. Text ID'ni get text. Ne? Set short vokal. Set string. Set string o'rnatamiz va o'rnatganimizdan keyin o'sha ID'ni tanlab oldik. Shu ID tanlanganda bizda uni o'sha tanlangan ID'ni mana bu yerga berdik. Uni o'sha jadvaldan udalitib tashlaydi. Udalitib tashlagandan keyin buni
update koymamız gerek. Execute update execute update qilib qo'ydik va bunga option paneldan ma'lumot o'chirildi degan yozuvni chiqarib qo'yamiz. Ma'lumot o'chirildi. Ma'lumot o'chirildi deb degan yozuvni chiqarib qo'yamiz. Ishlatib ko'ramiz. Bazaya götürmem. Cadvalda alırsam demek cadvalımda hazırca bitti. Nima bor? Bunu iki tak oluyor. İkincisini koşamam. Ali. Aliyev. Manzili. Andijon bo'lsin. Guruhu. 6. Yurtcu. 19 bo'lsin. Koşu aldım. Ma'lumot koşuldu. Yozuv çıktı. Qani bir metod tekshirish uchun. Yani iki tak oldu. Endi mesela birincisini tanlanganda o'chirib tashlash bo'lsin. Demek hozircha ayrim kamchiliklar bor, bularni keyinchalik to'ldiramiz. Demek ID ga bir raqamini bosib o'chirishni bossam bazaga ulanishda xatolik ro'y beryapti. Hozir tekshiramiz bazaga ulanishdagi xatolikni. Mana bularni o'chiraman. O'chiraman ID ga, demek birinchi ID'ni o'chirish bazaga ulanishda xatolik com.mysql ma'lumot qo'shgandan keyin bu xatolik bo'lmaydi. Bazaga ulanishda xatolik chiqib ketdi. Mana bu yerda local host bo'ladi. Bizda nimada ishlayapti? Nima yozib turganda shuning uchun yozish jarayonligini shunday ko'chirib turib bu yerga mana shuni qo'yadi. Localhostda localhost deb yozib qo'yibmiz. Tekshiramiz. Demak, birinchi ID degini o'chirtsak, ma'lumot o'chirildi bo'lyapti. Jadvalga kirsak, mana birinchi IDimizdagi odamni o'chirib oldi. Bu yerga 2 deb yozib o'chirsak, ma'lumot o'chirildi. Ya'ni yozuv chiqyapti. Jadvalga o'tgan bo'lsak, mana jadvalimizdan to'liq ma'lumotlarimiz o'chib ketishligi kuzatilyapti. Endi keyingi nimamiz o'zgartirish tugmasi, ya'ni o'sha qandaydir noto'g'ri kiritib qo'yilgan ma'lumotlarni o'zgartirish uchun nima qilamiz? O'zgartirish tugmasi bosilganda, demak action performed quyidagi ishlarni amalga oshiramiz. O'zgartirishga men qo'shishni kodini shunday ko'chirib olaman. Qo'shish kodini shunday ko'chirib olamiz o'zgartirishga. Shuncha kod yozib chiqib hisoblagandan ko'ra faqat endi mana bu yerda o'zgartirib qo'ysak bo'ldi. Ya'ni SQLimiz qo'shdi nuqta chidagi turgan ma'lumot. Buni qayerdan olamiz? Degan so'zga quyidagi ma'lumotni beraman. Jadvalning ichida yana SQLga murojaat qilamizda o'zgartirish, ya'ni update tanlaymiz va buni hammasini kopiya qilib olaman. Va mana bu yerdagi SQLga tashlayman. Buni o'zimizga moslab chiqishligimiz kerak bo'ladi. Demak, update jadvalimizning ichidan set, demak, bizda ID'ni o'zi avtomatik beradi. Bu bor, buni o'chirib tashlaymiz. Birinchisi ism. Ismimiz hozircha nima? Noma'lum. Shuni so'ra qo'yib qo'yamiz. Value familiyani o'zgartirib ham noma'lum. Bunga so'roq qo'yamiz. Manzilni o'zgaruvchi noma'lum, buni ham so'roq qo'yamiz. Va guruh o'zgaruvchi ham noma'lum, buni ham so'roq belgisini qo'yamiz. Va veri qayerga? Verini
berishligimiz kerak. Biz tanlangan ID ni olishimiz kerak. Shuning uchun ID imiz ham teng bo'lsin so'roq. Hozir faqat ID orqali murojaat qilyapmiz. Ya'ni mana bu yerga yozgan ID ga yozgan raqamimizni bizga o'zgartirish imkoniyatini chiqarib bersin degan ma'noni bilan chiqaryapmiz. Uni amalga oshiryapmiz. Bunu aldık, nima qildik, to'g'riladik, update jadval hadi va endi bular mosligini tekshirib chiqamiz. Demak, birinchisiga ismni olyapti, ikkinchisiga familiyani olyapti, uchinchisiga manzilni olyapti, to'rtinchisiga guruhni olyapti va mana bu yerda endi qolib ketdi bizda 5-chi so'rovimiz qolib ketdi. Uni o'rnatib qo'yishligimiz kerak. psd.setString string bizda qoldi 5-chisi, ya'ni 5-chi so'rovimiz qoldi. Bunga text field id ni get textini olib olishligi kerak bo'ladi. Text field id ni get texti olgandan keyin xuddi o'shanday execute o'zgardi va ma'lumot qo'shildi emas, endi ma'lumot o'zgartirildi deb yozib qo'yamiz. Ma'lumot o'zgardi yozib qo'yamiz va pastda endi bazaga ulanishda qandaydir xatolik ro'y berish jarayonlarini ko'rib chiqishligimiz mumkin bo'ladi. Ishlatib ko'ramiz. Jadvalimizga o'tamiz. Hozircha jadvalimizda hech qanday ma'lumot yo'q. Shunga bunga qandaydir ma'lumot yozib qo'shamiz. Ma'lumot qo'shildi. Bazamizga o'tib tekshirayotgan bo'lsak, mana ma'lumotimiz qo'shildi. Uchinchisi o'sha evq bo'lib qoldi. Endi buni o'zgartirishimiz kerak bo'lsin. Demak, bazamizda bu 3-chi ID bilan turibdi, chunki ID ni biz avtomatik ravishda berganligimiz uchun 1-chi, 2-chi, ya'ni bir marta kiritilgan ID qaytib berilmaydi. Shuning uchun keyingi yozilgan ma'lumotimiz 3-chi bo'lib, agar 3-dan o'chirib tashlasak, undan keyingisini 4-chi ID. Ya'ni bir marta ID ni qaytib bermaydi avtomatik ravishda baza shunga moslashgan, shuning uchun 3-chi ID bilan ishlash jarayonini ko'rib chiqaveramiz. 3-chi ID ga yozamiz Valijon Valiyev manzili Namangan bo'lsin. Guruhi 6/19 bo'lsin. O'zgartirish tugmasini bossak, ma'lumot o'zgartirildi degan yozib chiqyapti. Buni jadvaldan bir marta tekshirgan bo'lsak, mana jadvalimizga ma'lumotni o'zgartirib nima qo'yapti? Yozib qo'ymoqda.